Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Bugungi video обзор imizda TH brendidan сварочный apparatimizni qisqacha video обзор larini qilib, narx-navolarni aytib hamda ishlash jarayonlarini sizlarga ko'rsatib o'tib ketamiz. Ungacha sizlar kanalimizga подписка bosib, like tugmachasini qizartirib qo'yaverasizlar. Kanalimiz obunachilari uchun aytilayotgan narxlardan chegirmalarni qilib beramiz. Apparatimiz eskirib ketgan, chunki apparatimiz 4 yil, 5 yil yaqin muddatgacha uy xo'jaligida xizmat ko'rsatgan bo'ladi. Shuning uchun apparatimizga e'tibor qilmaysizlar. Apparatimizni yangi variantdagi ko'rinishlarini video tagidagi nomerlarga aloqaga chiqib, bemalol заказ qilsalaring bo'laveradi. Apparatimiz TH brendidan Germaniya texnologiyalari asosida ishlab chiqarilgan 380 amperlik сварочный apparatimiz bo'ladi. Apparatimiz invertorli, постой larga ishlaydigan variantda bo'ladi. Uyda, xo'jalikda agar toklaring 160, 150 gacha tushib ketadigan bo'lsa, apparatni o'zi регулировка qilib, bemalol ko'tarib ishlab berishga mo'ljallangan bo'ladi. Apparatimizni yoqib, hozir sizlarga сварка qilib bitta ko'rsatib beramiz. Ko'rishlaring mumkin, amperajlarini 180 ampergacha bemalol ko'tarib ishlataverasizlar. Biz boriga qo'yib oldik. Hozir shu сварка apparatni ishlash jarayonlarini ko'rishlaring mumkin. Biz juda ustabasimiz, qo'ldan kelgancha ko'rishlaring mumkin. Elektrodimiz ikkilik elektrod bo'ladi. Apparat o'zi to'rtlikkacha bo'lgan elektrodlarni bemalol eritib berishga mo'ljallangan bo'ladi. Kimga shunaqa сварочный apparatdan arzon narxlarda kerak bo'ladigan bo'lsa, kanalimizga подписка bosib, like tugmachasini qizartirib qo'yaverasizlar. Manzilimiz Qo'qon shahar, Navoiy massiv, Malina svetoforining yonginasida joylashgan qurilish texnikalari va svarka apparatlar do'koni bo'ladi. Kelib bemalol arzon narxlarda xarid qilishlaring mumkin. E'tiborlaring uchun kattakon rahmat. Bugungi